Tashkent City'de bir kişi bilen konuşkan iki kanıdık. Yani uçraşmamızı tüketip kayıt yapmış. Menge bu canlı mülakatlar için Boya VC350 yani selfie tayakçası geldi. Bu selfie tayakçası da cüde köp narsalar var. Yani mikrofon var. Bana bitta yani yorug'lik bor, keyin tayoqchasi, eng muhimi, ahamiyatlisi mikrofon. Mikrofonning ovozi sizlarga qanaqa boryapti? Atrofda shum bor. Bizga ya'ni ustafini ya'ni ishlash funksiyasini o'rganganimizda shumlarni olmaydi, to'g'ridan-to'g'ri ovozni oladi deganida. Shuni tekshirish uchun sizlar bilan muloqotga kirishyapmiz. Biz Andijon safaridan qaytib keldik. Tashkentdamiz, ertalab kelganmiz. Ertalab soat 10 da darsimiz bor edi. Akademiyada darsimizni o'tdik. Alhamdulillah. Hozirgi kunda buguncha kechqurungi sayrga chiqqanmiz. City, Tashkent City hali to'laligicha bitmagan, lekin juda chiroyli bo'lyapti. Bitsa haqiqatda ajoyib bir makon manzilga aylanadi inshaalloh. Sovuq Toshkentda, sovuq. Hozir taxminan menimcha 3-4-5 gradus sovuq. Ovoz zo'r deyishyapti, mashaalloh. Mana shu ovoz muammosini hal qilish rejamiz bor edi, alhamdulillah. Bu narsa bilan ovoz muammosi hal bo'ldi. Alloh nasib qilsa, shu bilan jonli muloqotlarimiz davom ettiramiz. Şamalın avazı var diyebdiler. Biz gençler için şamalın avazını almasak gerek. İnşallah ertege peşinden ikinci dersimiz var iken. Naibi İmamlar'ı dersimiz. Derste tahlili bazı mazurlarını kurup çıkarız yani. Hazırca biz de tinçilik. Yakşı alhamdülillah. Rabbilalemin. Andijon'daki Xonobod Andijon va Namangan safarimizda juda katta taassurotlar bilan qaytdik. Mashaalloh, odamlar yaxshilikka xaris, yaxshilikka chanqoq, xayriyat uchun musobaqalashayotgan xalqimiz bor ekan. Inshaalloh hali millatdan kelajagidan umidvorlik so'nmaydi. Umidvormiz. Millatning kelajagi inshaalloh Rabbil alamin buyuk bo'ladi. Chunki millat yaxshiliklarda musobaqalashayapti. Şum katlık çıkı yaptı dediler. Alişer Baltıbayev şum katlık çıkı yaptı diye yaptılar. Benim adım numara şum katlık çıkı yaptı. Yürü yap gene mi vazgeç ama. Hop. Ben de hana da yakışı bozu gerek avazını. Bunlar sarkılay avazım acıratıladigen acıratıp aladigen derecede bulsa kifaya bizge. Avaz sal yamallaştı diye yaptılar. Zararı yok mayla. Şum ketti oldu. Bu hani mikrofonu aldıdan öttük benimce. O şey kameralar var eken. Ular pamek bergen buluşu mümkün. Arkamızda Hilton. Hilton mehman halası. Hop. Soğuk var biraz. Ben bu tamamlarda 1, 2, 3, 4, 5 6 etajlik, 5 etajlik o'zi binolar deyarli bitgan. Men sotib olib o'tga ko'chib kelgan odam yo'q menimcha hozircha. Lekin harakatlar yaxshi bo'lyapti. Xullas kalom safar taassurotlaridan juda ham qattiq ibrat oldik. Alhamdulillah robbil alamin. Namangandan boshladik. Namangandagi sahobat guruhini qilayotgan ishlari ajoyib tarzda tashkillashtirilgan. Namangandagi sahobat guruhi atrofida juda ajoyib jamoa shakllangan. Ahli ilmlarimiz ya'ni tijorat bilan shug'ullanadiganlar va hatto ayollar, bolalar hamma birlashgan 140 ga yaqin xonadon qurish arafasida kelayotgan haftaga inshaalloh robbil alamin
ilk kış koyulada degen derece var. Bize taklif kılıçta borsak gerek inşallah. Keyin Xonobodga bordik. Xonobodda bütün boshlik Xonobod aholisi o'sha ezgulik sari degan guruhga birlashgan. Bizda Abdurafiq degan birodarimiz bor. Madrasada o'tirib turaveringlar hozir. Madrasada birga o'qiganmiz. Bizdan oldingi kursda o'qishgan to'g'riroq ular bizga ustoz guruhlarda. Mashinaga o'tirib olar ekanmiz birodarlar. Bismillahirrohmanirrohim. Oo, maşallah. Mashinada ham zo'r ko'rsatar ekan. Endi qalay bo'ldi? Xo'p. 800 ta odam xuddi rasmiy bir idorada ishlagandek Xonobodda xayriya guruhining atrofida yig'ilib ishlashyapti. Masjid qurilyapti. Hazrat Shayx Rahimahulloh nomlariga qo'yilgan masjid, juda katta masjid. 33 ta gumbazi bor. Va o'sha masjidga har kuni 5 ta odam kelib ishlashi shart. O'zlaridan, hunarmandlar ham o'zlaridan, jismoniy kuch ham o'zlaridan. Agar bir sabab uzr bilan kimdir o'sha ishga kelmay qolsa, o'rniga albatta bitta odamni jo'natishi shart ekan. Kelmay qolsa, jo'natmasa 100 ming shtraf ekan, ya'ni o'rtaga tashlashar ekan. O'sha 100 mingga bir mardikor kelib ishlaydi. İş yürüyipti. Keyin 172 yakın yetimni toyu bo'ldi. 42 tasining toyi qolganlarini kelib, ya'ni xayriya tarqatish marosimi bo'ldi. Juda olam shumul bo'ldi. Mashaalloh. Andijonda ko'zga ko'rinarli ish, yana bitta ajoyib ish bor. Men buni ham sizlar bilan o'rtoqlashay. Andijonda Xonobodga yaqin joyda Xonobodga yaqin joyda Qutayba ibn Muslim radhiyallohu anhu ning marqatlari bor, qabrlari bor. Qutayba ibn Muslimni ya'ni islom O'rta Osiyoga kirib kelishidagi ismlari mashhur. Qutayba ibn Muslim sababchilardan ekanligi, ya'ni askarlar bilan kelgan, katta jamoat bilan kelib O'rta Osiyoga islomni yetkazgan shaxs ekanligi ma'lum. Ammo ba'zi insonlar Qutayba ibn Muslimni qonxo'r, bosqinchi, arab bosqinchisi sifatida talqin qiladi. Bu noto'g'ri birodarlar, u odamlar bosqinchi bo'lmagan va faqat arab bosquviga aloqador emas. Qutayba ibn Muslimning askarlari ichida misrliklar ham bo'lgan, forslar bo'lgan, rimliklar bo'lgan, bir qancha odamlar bo'lgan, to'g'rirog'i bularni birlashtirib turgan ideya islom bo'lgan. Musulmonlar bo'lgan. Musulmonlar keldi, O'rta Osiyoga islomni madaniyatini olib kelishdi. Ana shu madaniyatni ilk targ'ibotchisi, tashviqotchisi Qutayba ibn Muslim radhiyallohu anhu. U kishini albatta biz musulmon o'laroq yaxshi zikr qilamiz. Ammo ba'zilar uni bosqinchi deyapti. Noto'g'ri birodarlar, bosqinchilik unaqa bo'lmaydi. Bosqinchi bo'lgan deydi, bu yerdagi hamma boylikni olib birinchi Madina Munavvaraga, Makka Mukarramaga yoki o'z davridagi Bag'dodga olib borish kerak edi. Unaqa qilgani yo'q. Va orqalaridan suiqasd uchun odam jo'natiladi va ana shu Andijonda O'sh bilan Andijon o'rtasidagi chegarada, ya'ni Qirg'iziston bilan hozirgi kundagi O'zbekiston chegarasi da shahid qilinadi u kishini. Suiqasd qilingan, to'g'rirog'i bir 6 tami 5 ta aka-ukalari bo'lgan. Ularni ham bir vaqtda o'ldirishgan. Alloh taolo ularni rahmat qilsin. Ana shu marqat biroz qabr, ya'ni ziyoratgoh xaroba bo'lib qolgan ekan. Shuni Andijon viloyat hokimi o'zi tashabbus qilib, shuni qaytadan bir chiroyli joy qilib qo'yish islom tarixiga ajoyib bir munosabat sifatida, ramz sifatida shuni tiklash ishlari boshlanibdi. Bu bir qabrni tiklanishiga aloqador gap emas bu. Men yuqorida aytgan ixtiloflar ichida O'zbekistonda odamlar Qutayba ibn Muslimni islomni O'zbekistonga olib kelishlikdagi rolini bilish ma'nosida o'ta ahamiyatli. Buni yaxshi bilishimiz kerak. Qutayba ibn Muslim radhiyallohu anhu bosqinchi bo'lmaganligini ta'kidlash uchun hukumat doirasi bunga
Ya'ni O'zbekiston aholisi bu zotning tarixiy hayotiga to'g'ri munosabatda bo'lishligi katta yutuq, birodarlar. Buni qo'llab-quvvatlashik kerak. Mana shu xush xabarni ham eshitdim. Aynan Qutaybi ibn Muslim yotgan joy qayta ta'mirlanar ekan. Bu juda katta oldinga qadam. İslam ummatining ya'ni O'rta Osiyoda shakllanishligi, madaniylashishligi, islom orqali bu millat dunyoga ustozlik tug'ini ko'tarishligiga asosiy sabablardan biri Qutaybi ibn Muslim. Mana shu ham xursandchilik. Xonobodga yaqin joyda u ham Alloh taolo o'kishini rahmat qilgan bo'lsin. Keyin Andijon shahariga keldik. Muruvvat 20-20 guruhi. Maşallah 7 kişi bilan boshlangan ish katta masshtabda davom etyapti. Andijon shahar va Andijon viloyatini deyarli barcha yetimlarni qaramoqqa opti shu odamlar. Himmatni qarang. 7 ta bola ish boshlagan, hozirgi kunda ko'pchilik, to'g'ri? 800 ta xonadon chiqibdi xullas. Andijon shahar bo'yicha va viloyat bo'yicha 800 ta xonadon 1800 ta yetimni qaramog'iga olibdi. Shu bolalar, yosh yigitlar, tadbirkor, himmati baland, g'ayrati, shijoati to'lib toshib turgan yigitlar, ko'zlarida mehrga, muhabbatga, savobga, musobaqaga g'ayrat, shijoatni ko'rasiz. Mashalloh, havas qilarli darajada. Ularni ko'rib jannatga loyiq odamlar dunyoda hali bor, ko'z bilan ko'rsa bo'ladigan odamlar deb ya'ni umid baxsh odamning qalbiga bir umid uyg'onadi. Yaxshiliklarga peshqadam harakat qilayotgan odamlar bor. Bir kishi bir joyga borib olib trolling qilib, kimnidir haqorat qilib o'tirganida kimdir mebeldan haydalib massaj apparat sotib yurgan paytida ular 800 ta xonadondan 1800 ta yetimni boshini silayapti. Qandingni ur, birodar. Qandingni ur. Sen massaj apparat sotib yuraver. Jo'ja, tushundingmi? Tushungan tushundi, bizning lug'atlarimiz bor, ba'zilar tushunmaydi. Qaysi tilda gapiryapti deb xafa bo'lmanglar. Bu jargon tili bu. Keyin nima bo'ldi? Ana o'sha Andijondagi birodarlarimiz 27 ta dom qurishyapti. 27 ta dom, o'sha 100 ta xonadonni uyi yo'q ekan. 800 ta xonadon ichida 100 tasini uyi yo'q. Shundan hozir 27 ta xonadonga 6 qavatli dom qurishyapti. Birinchi etajiga uni ko'rsatdik. Birinchi etajiga magazin qilishar ekan. Yetimlarga foyda keltirib turadigan. Xullas, harakatlari zo'r. Shunga xayr saxovat egalari, birodarlar, dunyoni qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar. Voy, hissa qo'shib qoling. Tarqatganingiz sizniki, saqlab qolganingiz sizniki. Yetimlarga bir xonadonni men qurib beraman deb shijoat qiling, g'ayrat qiling, imkon bor, sharoit bor. Boring Muruvvat 20-20 Andijondagi birodarlarni uchrashing. Bitta ya'ni domni men olaman. Ya'ni bitta xonadonni, masalan, 2 xonali xonadon. Ikkitasini men olaman, uchtasini men olaman, talamosh qiling, talamosh qiling. Alloh subhanahu va taolo o'zi asli, o'zi yaxshi ko'rgan bandalariga bu naqa ishlarni muyassar qiladi, muvaffaq qiladi. Saqlab qolish kerak, saqlab qolish kerak. Alloh taolo muyassar qilsin. Keyin yana Namanganga qaytdik. Namanganda 5-6 ta o'zimizga yaqin do'stlarimiz bilan ko'rishdik. Keyin Chusga qaytdik. Ana undan keyin kechqurun soat 11:30 da Toshkentga yo'l oldik. Ertalabga Bomdodga yaqin 4:30 atrofida yetib keldik. 4:30 5 atrofiga menimcha 4:30 atrofiga yetib keldik xullas. Va ertalab Bomdoddan keyin yana faoliyatimiz boshlandi. Bu jonli muloqot, test muloqot, birodarlar. Yengilroq sizlar bilan suhbatlashaylik dedik. Sizlarni bir kun ko'rmasak sog'inib qolyapmiz.
Keyin trollar ham oylik olmayapti bechoralar. Yetim yesir. Bular ham yetim. Trollar yetim. Lekin boshini silaydigan odam yo'q bularni. Chunki bular hali oqpadar yetimlar. Otasi betayin yetimlar bularni. Biz yuqorida aytgan yetimlarimizni otalari vafot etgan. Ular ko'makka muhtoj va ularning boshini silagan odam savob bo'ladi. Yetimlarni boshiga urgan odam savob oladi. Yetim deyishim ya, trollarni. Trollarni boshiga urish kerak. Troll yetimlar. Yetim bularda qo'shtirma ichida. Alloh taolo barchalarimizni o'zi hidoyatda bor davom qilsin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hozir korona voqeasi biroz qimirlab qopti birodarlar. Issiqroq kiyininglar, ko'cha sovuq. Shamollashlikka imkon bermanglar. Immunitetni ko'tarib yuringlar va ertalabki bomdodning duosini esdan chiqarmanglar. Har doim shu duoni qilish kerak birodarlar. Abon ibn Usmon radhiyallohu anhu rivoyat qilingan. Usmon radhiyallohu anhu aytadilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan eshitdim. Har kim ertalab bomdoddan keyin Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim desa 3 marta kechgacha unga zarar yetmaydi. Hamma zarar yetmaydi. Birorta zarar yetmaydi. Kechqurun shomni o'qigandan keyin Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim desa bo'ldi bomdodgacha yana zarar yetmaydi. Alhamdulillah robbil alamin. Buni takror qilib turaylik, Allohni panohida bo'laylik. Sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni qadamlarimizni sobit qilsin, yaxshiliklarda hamroh qilsin, dunyoda do'stlari qatorida bo'lishimizni, dunyodan o'tarda do'stlari qatorida dunyodan o'tishimizni, qiyomat kunida Allohning do'stlari bilan tirilishimizni, jannatga Allohning do'stlari bilan qadam ba qadam kirishligimizni, jannatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.